qishloq xo'jaligini rivojlantirishning asosiy omillaridan biri bu tuproq unumdorligini oshirish desak albatta yanglishmagan bo'lamiz dildoraxon to'g'rimi to'g'ri aytasiz hosil cho'g'ining yuqori bo'lishida ham yer unumdorligi va zarur agrotexnik tadbirlar muhim mahalliy ishbilarmonlar tayyorlayotgan biogumus esa yer unumdorligini bir necha barobarga oshirishi bilan ahamiyatlidir kaliforniya qizil chuvalchanglari chiqindilar bilan oziqlanib uni qayta ishlashi hisobiga biogumus tayyorlab beradigan bebaho jonzotdir shu biogomus gektariga 4 tonna solinsa hosildorliki 70 sentnergacha ko'tarishi mumkin qovntarmizga ekib ko'rganmiz isxonalarni ko'pchilik ekkan ko'pchilik qiziqyapti fermerlarimiz ham kelib olib ketishdi bioomus ham olib ketdi chuvalchang ham olib ketdi siz bu sohani qayerdan o'rgandingiz 2 yil oldin turkiyaga ish bilan borib <laughs> o'sha yerda ko'rdim mana shu issiqxonalarda ichidagi tuproqni ko'rsangiz mana shunaqa bu qoramtir tuproq qiziqib borib ko'rib o'rganganimdan keyin nima o'zbekistonda qilmaydi deb yo'lga qo'ydik natija juda zo'r chuo'lchanlar yordamida bir besh sotix joydan o'n sotix joydan ham besh yuz million daromad qilaman uning uchun qiziqish bo'lishi kerak harakat qilish kerak